Sen kimga keraksan, shoiri zamon? Telefoning soqov, qo'ng'iroqlari jim. Chamasi oqibat qochib qoldi-yu, ahvolingni so'rab kelmadi hech kim. Sen kimga keraksan, shoiri zamon? Buzuq televizor chiqarmas unun, eshik taqillasa ochma shoshilib, kelsa montyor kelar so'rab elektr pulini. Sen kimga keraksan, shoiri zamon? Xotin nolib tursa kimga kerak she'r? Pul deydi g'ichirlab she'r yozsam stol, pul deydi har qadam bosganimda yer. Sen kimga keraksan, shoiri zamon? Derazadan qara ko'kka mo'ltirab, hammasiga chidash mumkin, biroq qo'shni chiqmay tursin qarzini so'rab. Sen kimga keraksan, shoiri zamon? Shoshma kimdir eshik chertiyo oxir. Har qalay bu xayol emas shekilli. Bunday kunda faqat yo'qlaydi Tohir.